Onajon, men ham ona bo'ldim. Siz kabi bolamga parvona bo'ldim. Og'risa, og'rinib onajon ming bora kuydim. Men endi ona bo'lib, onajonim qadringiz bildim. Kimlar uchun yuksaklarga parvoz etgan zo'rman men. Bilishmaydi hatto ular hali hamon g'orman men. Yonimdagi jannatimni ko'rolmagan ko'rman men. Ichin manzilim yonimda-yu. Uzoqlarni ko'zlabman. Yonginingda yuribman onajon qara. Qariganing sezmabman. Oy o'tar ekan. Yil o'tar ekan. Onay zor farzand nima bersa shuni yer ekan. Qariganda non ham hatto oshqozonga botar ekan. Yumshoq nonni choyiga solib qaymoq bilan bermabman. Yonginingda yuribman onajon qara. Qariganing sezmabman.